Bugün adobli, tortinchoq, imanadigan, uyatadigan odamni bugün ba'zi bir beodob, o'zi odob nima bilmaydigan, jur'at nima bilmaydigan odamlar shuni bu xarib bu deydi. Xarib emas, u tortinchoq u. U uyatchang u. Buni iymoni bor buni. Yo meni shortigim yo'q, cho'milmaysan, chumo? Men xuddi shu yerda gap ko'p yig'ilsa deyapman. Chumo o'g'il bolalarimiz uchun cho'mil olmaysan. O'g'il bolalar uchun yetmayapti. Yigitni guli o'g'il bolalar uchun ko'rsatmayapti ana joylarni. U muzik u, o'g'il bola u. Lasin. Payt kelganda o'g'il bolalik kelsa, klizma olmagan kerak bo'lsa. Bilasizmi? Agar o'g'il bolalik gapiradigan bo'lsangiz, siz o'ylab gapiring. O'g'il bolalar uchun yetmayapti. Erkaklik uchun yetmayapti. Uyatib kindiydan tizzagacha mana hozir endi ochig'ini aytaylik, hezalay bir galo bo'ylar nima ko'payib ketdi deb o'ylaysiz? Nima ko'payib ketdi deb o'ylaysiz? O'sha ko'rsatorgan uchun. Ko'rsatorgan uchun ko'payib ketdi. Bundan 30, 40, 50 yil oldin deyarli yo'q edi bizning millatda. Deyarlik yo'q edi. Yo'q zamon yo'q o'zi. Qanaqadir juda ham 0.00 qanaqadir foiz bo'lgan. Hozircha hozir ko'rsa to'g'rigan uchun shunaqalar ko'payib ketdi. Bekorga din, din deb bekorga aytmaydi. Bu Allohning dini. Alloh kelajakda 10, 20, 30, 40, 100 yildan keyin zarar bo'ladigan narsani ham Alloh biladi, shuning uchun qilma deydi. Ke qo'y shuni qilma deydi. Ko'ryapsizmi? Shuning uchun bilimdonlik qilmaslik kerak.